Salom, men tibbiyot jurnalistiman. So'nggi jurnalistik surishtiruvlarim davomida bola sog'lom, lekin uning organizmida qandaydir muammo borligi haqida surishtiruvlar o'tkazdim. Bilasizmi? Ularning umumiy bir jihati bor. Ular o'zini yaxshi his qilishayotgandi. Tishlarini g'ichillatardi, ishtahasi yo'q edi. Har oy shamollardi. Eng muhim narsa nima bilasizmi? Ota-onalar bolam o'zi shunaqadir degan fikrga ham borib qolgandi. Xo'sh, o'zi rostdan ham shunaqami? Yoki biz bolalarimizni ichidan yemirib kelayotgan dushmanlar haqida sezmayapmizmi? Men bu muammo bilan mutaxassislar yoniga bordim. Meni hayratga solgan narsa bilasizmi nima? Mutaxassislarning deyarli 70% qismi bolalarda gijjalar borligini aytdi. Aynan mana shu simptomlarga nima yechim bera oladi? Men turli xil kompaniyalarni o'rganib chiqdim. Ya'ni turli xil kompaniyalarning turli mahsulotlari tarkiblarini o'rganib chiqdim va aynan men bir vositaga duch keldim. Yo'q, o'ylamang, u antibiotik emas. U dori vositasi ham emas. Bu tabiiy giyohlardan tayyorlangan biologik faol qo'shimcha. Bu vosita esa bolani hech qaysi a'zosiga zarar bermasdan ichaklarini gelmintlardan tozalab yuboradi. To'xtang. Siz uni tarkibini eshiting. Tarkibida foydali komponentlar bor. Birinchisi qora sedana. Bu, bilasiz, immunitetni mustahkamlaydi. Qovoq urug'i eng mashhur antigelmintik vosita. Indov, ya'ni rukola, ichakni yumshoq tozalaydi. Makkai sano organizmni tozalaydi, jigar va ichak faoliyatini yaxshilaydi va tabiiy detoks vositasi hisoblanadi. Bu yemadaron ichki yallig'lanishni bartaraf etadi. Har bitta komponent bola organizmini ich-ichidan tozalab yuboradi. His qilyapsizmi? Bola organizmiga, ya'ni jigarga umuman beziyon va zarar yetkazmaydi. Bu vosita nima ekanligiga qiziqib qoldingizmi? Hozir ko'rsataman. Bu vosita Nut va Gelmin Kids. Nut va Gelmin Kids inson organizmini, ya'ni bola organizmini mutlaqo bezarar tozalaydi. Aynan Nut va Gelmin Kids O'zbekistonda ishlab chiqariladi, halol sertifikatiga ega va o'zimizning milliy mahsulot. Tarkibidagi komponentlar nafaqat gijjalarni yo'qotadi, balki immunitetni ko'taradi, bola ishtahasini ochadi va uni tezroq o'sishiga hissa qo'shadi. Umumiy bitta qadoqda 60 ta kapsula bo'ladi va bitta qadoq 1 oyga mo'ljallangan. Hozir buni ichini ochib ko'rsatamiz. Mana bu yerda ko'rishingiz mumkin. Buni demak yo'riqnomasi va kapsulani o'zi. Kichkina bolalar ichishga qulay bo'lgan kapsula. Aynan bu kapsulalarni siz ovqatdan oldin bolangizga berishingiz kerak bo'ladi. Umumiy qabul qilish muddati esa 3 oydan 6 oygacha. Yana bir narsa, bu vosita nafaqat gijjalarni tushirishga yordam beradi, balki bola organizmidagi immunitetni ko'taradi, ishtahasini yaxshilaydi va buning hisobiga bolangiz sog'lom va tezroq o'sadi. Nut va Gelmin Kidsni sizning farzandingizga ham tavsiya qilaman. Aziz ota-onalar, agarda sizlarning farzandlaringizda ham ishtaha yo'qligi yoki tana vaznining kamligi, ozg'inlik muammolari bo'ladigan bo'lsa, iltimos bir marta ularni tekshirtirib ko'ring. Ana o'shanda analiz javoblaridan ko'rasiz ularning ichida qanday parazitlar yashiringanligini. Agarda bunday muammolar sizni qiynayotgan bo'lsa, 1294 raqamiga qo'ng'iroq qilsangiz, bepul shifokor maslahatiga ham ega bo'lasiz va boya aytib o'tganimdek, Nut va Gelmin Kids vositasini 1294 raqami orqali sotib olishingiz, xarid qilishingiz va bepul maslahatga ega bo'lishingiz mumkin. Nut va Gelmin Kids, sog'lom va beg'ubor bolalik sari.